Xitoy xabarlari to'rining xabariga qaraganda, Xitoyning Sharqi Turkistondagi eng chong neft bazasining biri bo'lgan Jo'ng'ar o'ymonligidagi umumiy gaz ishlab chiqarish miqdori 10 milliard kub metrdan oshgan. Dokladga asoslanganda bu yil 3-oyning 1-kuniga qadar tarim neftliqida 1 million 166 ming tonna neft va 5 milliard 700 million kub metr tabiiy gaz ishlab chiqarilganligi, o'xshash mezgildagiga solishtirganda 530 ming tonna neft va tabiiy gazning miqdori oshganligi ko'rsatildi. Xitoy doiralari bultur Sharqi Turkistondagi neftliqlarning neft va tabiiy gaz ishlab chiqarish qurilmasini kuchaytirish va 20 million tonnalik zamonaviy va g'oyat zo'r neft va tabiiy gaz barpo qilish strategik nishonini o'ttirg'a qo'yganligini e'lon qildi. Tangirtaq to'g'rining xabar qilishicha, bu yil tarim neftliqining uzluksiz va tez suratda eshishini qo'lga keltirganligi, oldingi 2 oyda 23 yangi quduq ochganligi o'ttirg'a qo'yilgan. Kelar yili ishlab chiqarish miqdorini 51 million tonnaga yetkazish planlangan. Kuzatuvchilar Sharqi Turkistondagi barliq tabiiy boyliqlarni davomli bulang-talang qilayotgan Xitoy hukumatining aniqli bu rayonda yashaydigan Uyg'ur va boshqa musulmon turklarga qarata irqiy qirg'inchilik qilayotganligini ta'kidlab, bir davlatning boyligini bulash va yo'tkashning irqiy qirg'inchilikning muhim ifodasi deb ko'rsatdi. Türkiye Gelecek Partiyasi Xitoyning Sharqi Turkistondagi ziyonkashliklarini tashviq qilish uchun yangi faoliyat boshladi. Hukumatning zulmga qarshi sukut qilishiga qarata Gelecek Partiyasi Qaysari, Bingol, Batman, Eskishehir va Bayburt qatorliq joylarda imzo qo'yish faoliyatlarini boshladi va minglagan imzo to'pladi. Turkiyadagi o'qituvchi partiyalar va ommaviy tashkilotlar G'arb boshchiligida nurg'un davlat va xalqaro tashkilotlarning Xitoyning Sharqi Turkistondagi bostirishlarga inkos qaytarganligini, hatto ba'zilarining irqiy qirg'inchilik deb e'lon qilganligini, lekin hukumatning buniga sukut qilayotganligini tanqid qildi. Sharqi Turkistondagi fojia Birlashgan Davlatlar Tashkilotini o'z ichiga olgan nurg'un davlatlar tomonidan ayblangan bo'lsa-mu, hukumatning sukut qilishi siyosiy partiyalar va ommaviy tashkilotlarning noroziligini keltirib chiqaradi. Sharqi Turkistonni qo'llash uchun Turkiyaning 81 viloyatida imzo qo'yish faoliyati qanot yaydirganligini bildirgan Gelecek Partiyasi doiralari, Islom hamkorlik tashkiloti va boshqa xalqaro tashkilot va davlatlarni Xitoyning Sharqi Turkistondagi zulmini to'xtatish uchun harakat qilishga chaqirdi. İstanbul'ның Silivri rayonida kripto, ya'ni şifrlik pul aldamchilik bilan shug'ullangan 119 nafar Xitoy qo'lga ilingan bo'lib, ulardan 18 nafar gumondor 101 nafar kishini ishlashga majburlagan. Egilenishicha, bu kishilar bir o'ltiraq rayonda 9 dachani ijaraga olgan bo'lib, Xitoyning kishilarni shifrlik pul maslahat mulozimati bilan ta'minlaydigan bir telefon chaqiriq markazi qurgan. Xabarlarda aytilishicha, oralarida kompyuter injeneri va programmachilar bor bo'lgan 101 Xitoy xodim 18 nafar gumondor tarafidan xizmat o'rni va'da qilinib Turkiyaga elib kelingan. Xizmat o'rniga kelgandan keyin ularning pasportlari tartib elingan va sirtqa chiqishi cheklangan. Ma'lum bo'lishicha, ularning orasida 2 kishi kechada yaqin atrofdagi soqchixonaga berib ma'lum qilgan. Ular so'roq jarayonida o'zlarining Turkiyaga sayohat visi bilan kirganligini aytgan. 100 dan ortiq soqchi qatnashgan tutish harakatida soqchilar 1,5 million turk lirasi, 712 yanfon, 677 sim kart, 112 kompyuter, pul sanduqi, qattiq diska va boshqa materiallarni qo'lga tushirgan. Navbatda 18 gumondordan 6 nafari adliya o'rinlariga topshirib berilgan va qamab qo'yilgan. Turkiya Ko'chmanlar idorasi doiralari 101 nafar qonunsiz Xitoy ko'chmanning masalasini bartaraf qilmoqda ekan. Angliya Tashqi ishlar ministri Dominic Raab Xitoyning Hong Kongdagi asosiy huquq va erkinlikka hurmat qilishga chaqirdi va saylam tuzumining o'zgarishini Xitoy Angliya birlashma xitobnomasiga xiloflik qilganligini o'tirg'a qo'ydi. Raab yozma bayonotida Xitoyning yuqori darajali qonun chiqarish organi mamlakatlik xalq qurultayining Hong Kong alohida ma'muriy rayonidagi saylam tuzilmasini isloh qilish qarorini ma'qullaganligini baholadi. Raab bu qarorning Xitoyning siyosatini tanqid qiladigan barliq ovozlarni bostirish uchun loyihalangan loyihaning bir qismi ekanligini tilg'ilib, Xitoyning bu qarori bilan 9 oy ichida 2 davlat o'rtasidagi birlashma xitobnomiga 3 qatim xiloflik qilganligini o'tirg'a qo'ydi. Raab bunday dedi: Angliya davomli Hong Kong xalqining orqasida turadi. Xitoy cho'qim o'zining qonuniy majburiyatini ado qilishi, Hong Kongdagi asosiy huquq va erkinlikka hurmat qilishi kerak.
Qozog'iston Davlat bexatarlik komiteti chegara mulozimat organiga tava bir aeroplan qo'nish jarayonida Olmaota aerodromiga yaqin joyga tushib ketgan. Egilinishcha, poytaxt Nur-Sultondan uchgan aeroplan Olmaota aerodromiga qo'nmoqchi bo'lgan. Davlat bexatarlik komitetidan erishgan tunji uchurga qaraganda, aeroplanda 6 kishi bor bo'lib, voqeada 4 kishining qazo qilganligi, 2 kishining og'ir yaralanganligi va doktorxonada davolanayotganligi e'lon qilindi.